assalomu alaykum do'stlar yaxshimisiz sizlar? bu jaynamozlarni chiqarishimizdan maqsad o'zbekistonning har bitta xonadonida bunday jaynamozlar bor do'stlar bunday jaynamozlar olishdan qaytaylik iloji borcha, chunki bu jaynamozlarni birida shaytonning surati birida esa bir, bir hayvonlarning suratlarini chiqarib qo'ygan iloji boricha jaynamozlarni bunday jaynamozlar olishdan qaytaylik do'stlar videolarni qolgan do'stlarga ham tarqating iloji borcha shunday jaynamozlarni kamroq olsa har bittamizga yaxshi bo'lardi men sizlarga hozir xuddi shu jaynamozdagi e, işte, birida hayvon birida shayton rasmi tushgan narsalarni ko'rsataman mana hozir mana mana bu qizil mana mana bu ko'z mana oddiy ko'z mana bu yerda chiqarib qo'ygan mana qorachig'i mana bu kichkinagina nuqta qilib qorachigq qilib qo'ygan mana bu yerda qosh holatinin chiqarib qo'ygan bu yog'iga yurgizib qo'ygan naqsh holatida bilinmasin deganda mana yana bittasi bu hayvon mana oddiy chiziq chiziqni o'zi hech anaqa holatini qilmagan oddiy chiziqda mana shunday holat mana u bosh mana boshda bunday qayta mana bu dum mana dumini qaytarib qo'ygan mana bu yog'iga oyogini tushirib qo'ygan yoqlarini to'liq ko'rsatmagan bu yog'ida chizib qo'ygan mana bu ustun mana ustunni usib og'inatgan holatiga olib kelyapti mana bu ham xuddi shu mana yoqda ham mana shunday holatdan chiqarib qo'ygan mana mana bu qizil jaynamoz mana bu jaynamozni har xil ranglari ham bor ko'ki ham bor yashili ham bor har xil rangdagisi bor mana bu jaynamoz bu jaynamoz ham juda ko'p sotuvda. mana ko'rinishidan oddiy hech nimasi yo'q deb o'ylaydi ko'pchilik agarda bunga yaxshi ahamiyat bersanglar xatolarni topasizlar ya'ni shu narsalar mana bu mana bu yerda mana shaytonni rasmini chiqarib qo'ygan mana bu yerda mana shoxi mana shoxi yana bitta ikkita shoxi mana bu yerda qulog'i mana chiqarib qo'ygan mana bu yerda burun bu yerda ko'z mana bu buyoqda mo'ylov holatini ketkazib ketkizib mana endi yana bittasi shu holatda mana sajdaga boradigan joyimizda mana sajdaga keladigan joyda mana oddiy tevadan shunday gul holatda tushirib qo'ygan mana gul holatda olib kelgizib turib mana kichkinagina qilib mana mana kichkinagina qilib shu yerga yozib chizib chiqarib qo'ygan mana bu yerga maaan shox mana bu yerda shoxi bu yog'ida qulog'i bu yog'i endi bu darajada bildirmagan shu shoxi bilan qulog'ini chiqarib qo'ygan mana mana bu yerda mana yana bu buyoidaam do'stlar iloji boricha bunday jaynamozlar olishdan qaytaylik iloji boricha qaytish kerak bunaqa jaynamozlar olishda mana shaytonni rasmi tushgan yoki bir ko'z tushgan rasmlardan jaynamozlarni olishdan qaytish kerak iloji boricha do'stlar videolarni qolganlariga ham jo'natinglar iloji bo'lsa layk bosinglar chunki hamma ko'rsa hamma musulmonlar uchun foydali deb o'ylayman